To'g'ri ishlab, to'g'ri yashash saodatini bolalikdan, yoshlikdan o'rgangan odam mard va halol bo'ladi. Adolatsizlik, qonunga hurmatsizlik, kasb va amalga ishonchga xiyonat qilib bo'lmasligini o'qib o'qigan, poraxo'rlik va korrupsiyaga, suiiste'molchilikka qarshi o'zida immunitet hosil qilgan yoshlar kelajakda jur'atli, vijdonli inson bo'lib yetishadi. Bizi markazimizni rahbari ham Murodilla Mahmudov shaxsan o'zlari hozir kelib shu ishlarimiz qanday boryapti, ya'ni o'quvchilar orasida yoshlarni shu huquqiy ongini oshirish, ya'ni mana shu korrupsiyaga qarshi qanaqa yo'l bo'ladigan bo'lsa, shu eski sarqitlarni, oldingi poraxo'rlik, tamagirlik, ikkiyuzlamachilik, tanish bilishchilik bo'lgan illatlari hammasini ildiziga bolta uramiz deb aytganlar.